Termiz Davlat Universitetida talabalar o'rtasida huquqbuzarlik va jinoyatchilikning oldini olish dolzarb vazifa mavzusida profilaktik tadbir tashkil qilindi. Kuni kecha Termiz Davlat Universitetida Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi mas'ullari tashabbusi bilan talabalar orasida jinoyatchilikning oldini olish mavzusida tadbir tashkil etildi. Xabaringiz bor, joriy yilning 12-yanvar kuni prezidentimiz huzurida o'tkazilgan yig'ilishda yoshlar bilan ishlash, ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash borasida mutasaddilar oldiga qator vazifalar belgilab berilgan edi. Ushbu topshiriqlardan kelib chiqqan holda viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi mutasaddilari ham belgilangan qator vazifalar rasmiy kirishganlar. Ta'kidlash o'rinliki, endilikda davlatimiz rahbarining ko'rsatmasiga asosan yoshlar orasida huquq buzarliklarining oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashish ishlarini yagona yondashuv asosida tashkil etiladi. Yoshlar bilan muloqot uchrashuvlari o'tkazilib, ularning takliflari, muammolari o'rganiladi. Hamda xalqaro va jamiyatimizda kechayotgan islohotlar, ularning mohiyati xususida targ'ibot muloqotlar tashkil etiladi. Aytish lozim, mazkur uchrashuv ham yoshlarning jamiyatda o'z o'rnlarini topishda jinoyatchilik, korrupsiya kabi illatlarga nisbatan o'z fuqarolik pozitsiyasini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi bilan hamda Termiz Davlat universiteti malakaviy ustozlar va talabalar o'rtasida jinoyatchilikka qarshi kurash va uni oldini olish bo'yicha o'quv seminar tashkil qilindi. Ushbu seminar davomida bizga o'sha boshqarma boshliqlari tomonidan o'sha talabalar o'rtasida jinoyatchilikni oldini olish va uni kamaytirish, qaysi jinoyatlar oshib borayotgani va unga huquqiy yechim berayotgani va uni oldini olish bo'yicha chora-tadbirlar o'tkazilayotgani haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ushbu seminar tashkil qilinganda jinoyatchilikni oldini olish deyilganda albatta jinoyatchilik oldini olish unga qarshi kurashishda albatta aholi o'rtasida, talabalar o'rtasida huquqiy savodxonlikni oshirish kerak. Avvalo huquqiy savodxonligi yuqori bo'lgan inson jinoyatchilikka qo'l urmaydi. Tadbir davomida talaba yoshlarga ular o'rtasida sodir bo'layotgan jinoyatlar va ularning salbiy holatlari haqida hayotiy misollar keltirildi. Yakunda muloqotlarda faol ishtirok etgan talabalar tashkilotchilar tomonidan munosib rag'batlantirildi.